بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزّ رمضان أين فضيلة تورسجى سخبط مزداومة. ترددّيار جلّ وعلا حديث قدسي بيان قلب اتكن. كلّ أمّل إبن آدم له إلا الصوما ya'ni inson bolasini har bir qiladigan amali o'zi uchun magar bitta amali o'zi uchun emas u ro'zasi tutgan ro'zasi man uchundir va ana vana va uning mukofotini man o'zim beraman deb marhamat qilgan demak parvardigor jallavaloning ushbu hadisi qudsiyga e'tibor qaratadigan bo'lsak azizlar parvardigor amallarimizni ichidan namozimiz yoinki zakotimiz emas yoinki haj ibodatimiz emas yoinki xayru sadoqotimizni emas faqatgina ramazon ro'zasini bandalarim man uchun tutadi deyapti buning hikmati nima buning hikmati demak bu ramazon ro'zasi tutiladigan ro'za boshqa amallardan farqli jihati bu amalda ikkinchi bir odamning shohid bo'lishligi yo'q ekan bu amalda riyo degan narsa bo'lmas ekan bu amalda sum'a degan narsa yo'q ekan bu amalda ujub degan narsa umuman mavjud emas ekan shuning uchun bu amal demak hiya ibodatun maxfia bu maxfiy ibodat ekan bu, üçün, bu sir ibodat ekan shuning uchun maxfiy ibodat bo'lganligi uchun sir ibodat bo'lganligi uchun ollohimizga manzur va allohga maqbul ekan demak azizlar haqiqatan shunday boshqa amallarimizni olib qaraydigan bo'lsak xohlaymizmi yo'qmi ikkinchi bir odamning shohid bo'lishligi ikkinchi bir odamning guvoh bo'lishligi bor lekin ro'zada bunaqangi ikkinchi odamning shohid bo'lishligi yo'q kunduz kim ro'zador kim ro'zador emas buni yuziga qarab ko'ziga qarab bilib bo'lmaydi buni faqatgina olloh bilarkan ana o'sha şey tutayotgan bandasining o'zigina bilar ekan shuning uchun alloh jalla valo bandalarimning hamma qiladigan amali o'zi uchun magar tutgan ro'zasi man uchun deb alohida zikr qildi va ana anaaii va uning mukofotini man o'zim beraman deb aytyapti demak alloh jalla valo mukofotini berishligi eng adnosi inshoalloh jannat bo'ladi azizlar payg'ambar alayhissalotu vassalom ro'zadorlarga bergan juda ko'p bashoratlari bor ana o'sha bashoratlaridan biri hazrati imom buxoriy rivoyatida kelgan hadis payg'ambarimiz aytdilar sodaqa rasululloh sollallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz aytadilar jannat darvozalaridan birining nomi rayyon deb nomlanadi u darvozadan hech kim kirolmaydi faqatgina ro'zadorlargina o'sha darvozadan kiradi degan ekanlar demak ro'zani olloh uchun savob umidida ollohning roziligi uchun tutadigan bo'lsak bu rasulimizning bashorati azizlar jannatdagi rayyon darvozasidan kirishlik inshaalloh baxti sizga bizga inshaalloh robbul alamin nasib etadi parvardigorim mana shunday baxtni barchalarimizga zurriyotlarimizga ham o'zi taqdiri nasib aylagan bo'lsin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh